Janubiy Osiyo tabiatining har qanday yurakka qo'rquv soladigan qo'rqinchli tushi. O'ta ulkan va baquvvat tana, har qanday o'ljaga sezdirmasdan hujum qila oladigan ayyorlik. Tabiatan hech narsadan qo'rqmasligi bilan bu ilonlar, hattoki yirtqich timsohlarga ham bemalol hujum qila oladi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Ayni daqiqalarda ko'rayotganingiz hammaga qiziq kanali. Va biz va'da berganimizdek, bugungi videoroligimizda yer yuzidagi eng ulkan ilonlardan biri, piton ilonlarining ov jarayonidan eng qiziq videolavhalarini siz azizlarni e'tiboringizga havola etamiz. Qani unda siz ekranlaringizga yaqinroq joylashib oling. Biz esa videoroligimizni boshladik. Piton ilonlarining hozirgi kunda yer yuzida 6 xil turi mavjud. Ulardan eng yirigi bu turli pitonlar bo'lib, bu ilonlar asosan Janubiy Osiyo va Janubiy G'arbiy Osiyo hududlarida yashaydi. Do'stlar, agar siz uchun bu gigant ilonlarning qanday ko'payishi, ularning bo'yi, vazni haqidagi ma'lumotlar qiziq bo'lsa, kanalimizda mavjud turli pitonlar haqidagi videoroligimizda bu ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Bugungi videoroligimiz esa faqatgina bu gigant ilonlarning ov jarayoni va ularning timsohlar bilan qilgan jangi haqida bo'ladi. Tabiatan piton ilonlari ishonib bo'lmas darajada ulkan va dahshatli va o'ta og'ir vaznga ega bo'lishiga qaramasdan, bu ilonlar quruqlikda ham, daraxt shoxlarida ham, suv havzalarida ham bemalol harakat qila oladi. Siz u biz ko'pgina videolavhalarda timsohlarni mana bunaqangi hamlasini juda ko'p ko'rganmiz. Lekin siz hech ilonni xuddi shunday hujumini ko'rganmisiz? Suv ostidan shamol tezligida qilingan hamla va o'zingiz ko'rib turganingizdek, pitonning bugungi tushligi uning ajalli quchoqlarida. Bu yog'iga esa ovchi ilon uchun o'ljani ko'zdan panaroq joyga olib o'tib, uni iste'mol qilish qoldi xolos. Navbatdagi video lavhalarda esa ulkan piton ilonini o'lga kiritgan o'ljasini qanaqa qilib butunlayin yutayotganini yaqin masofadan olingan kadrlarda o'zingiz ko'rib guvohi bo'ling. Do'stlar, haqiqatni tan olib aytishimiz lozim. Bunaqangi video lavhalar kimlarningdir ko'ngliga zavq bag'ishlab, ular uchun qiziq tuyulsa, kimlarningdir ko'ngliga dahshat solishi va qo'rquviga sabab bo'lishi mumkin. Aynan siz ushbu lavhalarni tomosha qilayotib, qanaqangi ahvolga tushdingiz? Iltimos, faqat to'g'risini kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa bu gigant ilonlarning qilgan dahshatli ovlari haqidagi video lavhalarimiz bilan videoroligimizni davom ettiramiz. Bir necha cho'chqalarning daragini olgan piton iloni ular tomonga qarab asta-sekin harakatlana boshladi. Ajablanarlisi, bu cho'chqachalar oldida turgan gigant ilonni ko'ra turib ham ortga chekinishga shoshilishmayapti. Ayyor ilon esa xuddiki ularni aylanib o'tayotgandek o'zini ko'rsatib, to'satdan cho'chqachalarning biriga shiddatli hujum qildi. Afsuski, bu cho'chqacha uchun ham uning hayoti xuddi shu yerda yakuniga yetdi. Tabiatda piton ilonlari o'zlarining kengaya oluvchi jag'lari yordamida, hattoki o'zlaridan 4 baravariga og'irroq bo'lgan o'ljani ham bemalol yutib yuborishi hech gap emas.
Va aynan shu sababdir balki, ba'zida pitonlar o'zlari yashaydigan hududdagi yana bir yirtqichlar, ulkan timsohlarga ham hujum qilib turishadi. Va bu ikki yirtqichning o'rtasida dahshatli jang kelib chiqadi. Bunaqangi janglarning natijasi esa yirtqichlarning hajmiga juda ham bog'liq. Agar yirtqich timsoh voyaga yetgan bo'lsa va u hajmi jihatidan anchagina ulkan bo'lsa, bunaqangi holatda u o'zining o'ta baquvvat jag'lari yordamida piton ilonini ikkiga bo'lib tashlashi ham hech gap emas. Buni sizga aytib nima qildik? Mana o'zingiz timsohning jag'larining kuchini eshitib ko'ring. Bunaqangi dahshatli zarbalardan keyin bechora pitonning ahvolini o'zingiz tushungandirsiz. Lekin agar timsoh kichkina bo'ladigan bo'lsa, vaziyat umuman boshqacha tus oladi. O'zining ulkan va baquvvat tanasi yordamida piton timsohni mahkam quchoqlab, uni nafas olishiga yo'l qo'ymasdan siqa boshlaydi. Va timsohni yuragi urishdan to'xtaganini seziboq, uni butunlayin yuta boshlaydi. Timsohlar ham tabiatan o'ta ayyor hayvonlar bo'lib, ular suv ostida pistirmada o'tirganida yoki o'zlariga nisbatan biror bir xavfni sezganida yurak urishlarini 1 daqiqada bitta yoki 2 tagacha kamaytira olishadi va bunaqangi paytda timsohlar o'zini o'likka sola bilishadi. Bugungi qahramonimiz piton iloni ham xuddi shunday timsohni o'lgan deb o'ylab, darhol uni butunlayin yuta boshladi. Ilon timsohni yarmigacha yutib borganida esa, timsoh o'ziga kelib, uning tirikligi ma'lum bo'ldi. Lekin endi kech, har qancha xavfli bo'lishiga qaramasdan, piton iloni baribir o'ljasini yutib yubordi. Xo'sh, bu o'ljani tiriklayin yutib yuborish qanaqasiga xavfli deb qiziqyapsizmi? Unda eshiting. Yovvoyi tabiatda juda ko'p holatlarda timsohlarning aynan ushbu ayyorliklariga ishonib, piton ilonlari ularni butunlay yutib yuboradi. Ilonning qornida tirilgan timsoh esa uning hayoti uchun juda xavfli bo'lib, ba'zi hollarda hattoki uni qornini yorib tashqariga ham chiqadi. So'zlarimiz isbotini esa ekranlaringizdagi video lavhalarda o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Yosh, hali voyaga yetmagan piton bolalarining haqiqiy kushandasi bo'lib esa qirol kobralari hisoblanadi. Ilonxo'r ilon nomi bilan atalguvchi tabiatan eng ulkan zaharli ilon hisoblangan dahshatli bu kobralar piton bolalariga shafqatsizlarcha ov qiladi. Aziz do'stlar, agar sizga ilonxo'r ilonlar, qirol kobralari haqidagi ma'lumotlar qiziq bo'lsa, unda kommentariyada kobralar haqida kutib qolamiz deb yozib qoldiring. Biz esa tez kunlarda bu dahshatli ilonlarning ham ov jarayonidan qiziq video lavhalarining sizning e'tiboringizga havola etishga va'da beramiz. Va keyingi videoroliklargacha siz azizlar bilan xayrlashib, demoqchi bo'lganimiz hammaga qiziqda qoling. Hayvonot dunyosidagi bundan da qiziq videolar hali oldinda.